Ortimda turgan ushbu quyosh panellari sutkasiga 50 kilovatt elektr energiyasi ishlab chiqaradi. Ishlab chiqarilgan elektr energiyasi esa aholi xonadonlari va tashkilotlarga yetkazib beriladi. Yurtimizda qayta tiklanuvchi manbalarni keng joriy etish va chekka qishloqlarda ham elektr energiyasini uzluksiz yetkazib berish maqsadida aholi xonadonlarida 50 kilovattgacha bo'lgan quyosh panellari o'rnatgan fuqarolar davlat tomonidan ishlab chiqarilgan har kilovatiga 1000 so'mdan subsidiya berish yo'lga qo'yilgan. Bu imkoniyatdan foydalangan Kasbi tumanilik fuqaro Nasriddin Nazirov ham xonadonida 50 kilovattlik quyosh panellari o'rnatgani guvohi bo'ldik. Avvallari chiroq ko'p o'chardi. Ayniqsa sovuq qish kunlari sutkasiga 2-3 soat elektr energiyasi berilardi. Quyosh panellari o'rnatganimizdan so'ng uzluksiz elektrdan mahallamiz bilan birgalikda foydalanmoqdamiz, deydi Nasriddin Nazirov. Avvallari ardayim xonadonlarda suyutuvchi juda ko'p shunday noqulayliklar bo'lgan uchun o'g'larimda birgalashib mana shu qishlog'imizda uy xonadonimizda 50 kilovattlik quyosh panellari o'rnatdik. Hozir mana shu quyosh panellaridan 88 dona o'rnatilgan. Shular internetlarni yig'ib mana sig'imlarga beradi. Keyin xonadonimizga yetkazamiz, ortiqchasini linaga chiqaramiz. Linadan iste'molchilar shundan foydalanadi. Endi juda yaxshi qulaylik bo'ldi. Suyut umuman bizda o'chmaydi. Hamma narsamiz normal ishlaydi. Yaxshi qulaylik bo'ldi. Quvnoq Hazratov ham shu mahallada yashaydi. Uning xonadoniga ham shu quyosh panellaridan chiqadigan elektr yetib boradi. Uyimizda elektr energiyasi 24 soat uzilmaydi, deydi fuqaro. Kelajakda u ham xonadoniga quyosh batareyalari o'rnatishni niyat qilgan. Elektr ta'minot bo'yicha juda bizga o'zgarishlar bo'ldi. Oldinlari vaqti-vaqti bilan svetlar o'chishi ko'p bo'lardi. Hozir juda yaxshi, hozir svet o'chmaydi. O'zgarishlar yaxshi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Kelajakda mana shu biz ham quyosh panellarini o'rnatishga harakat qilib, mana shu yurtimizga bir foydamiz tegadi degan bir niyatimiz bor. Texnika asrida zamon shiddat bilan rivojlanib bormoqda. Shunga mos ravishda quyosh panellari ham xalqbop narxlarda sotilmoqda va imtiyozli kreditlar, subsidiyalar ajratilmoqda. Bundan esa aholi samarali foydalanib, yurt ravnaqi uchun muhim omil bo'lmoqda.